Saudiya Arabistoni va Makka. Koronavirus bois islom olamidagi eng muqaddas qadamjolar yopilgan. Al-Aqso eshiklariga ham qulf urilgan. Taroveh bo'ladimi yoki juma barchaga jamoat namozlarini uyda o'qishlari aytilgan. Ammo Indoneziyada ahvol butkul boshqacha. Aksariyat masjidlar eshiklari ochiq. Hech kim ijtimoiy masofa haqida ham o'ylayotgani yo'q. Ammo koronaviruschi. Havoda muallaq saqlanmaydigan bu virus tomchilari polga tushadi. Bu jamoa bo'lib namoz o'qiganda albatta bu bitta tushgan virus tomchisi yuzlab odamlarga yuqishi mumkin. Bu kabi holat hozir Pokistonda ham kuzatilmoqda. Pokiston Indoneziya kabi dunyoning eng yirik musulmon davlatlaridan biri bo'ladi. U yerda ulamolarning o'zlari bu kabi tashabbus bilan chiqishgan. Ramazon oyida jamoat namozlarining muhimligini urg'ulashgan. Ammo bu hozir qanchalik xavfsiz? Koronavirus insondan insonga tomchilar orqali yuqadi. Koronavirus yuqtirgan insonlar siz bilan 1 metr masofada nafaqat yo'talishi, aksirishi, hattoki gaplashgan vaqtida ham bu kasallikni onsongina yuqtirish mumkin. Hozirga kelib dunyo miqyosida koronavirusga chalinganlarning soni 3 million kishiga yaqinlashgan. Oddiy grippning inkubatsion davri 3 kun, bu koronavirusning inkubatsion davri 15 kun. 15 kun mobaynida inson o'zida hech qanday holatlar his qilmaydi, ammo bu kasallikni tashuvchisi bo'lishi mumkin. Ammo jamoat namozlari chog'ida koronavirusdan himoyalanish uchun birgina yuz niqoblari yoki dezinfektantlarning o'zigina ish beradimi? Bexavotir bo'lishga qanchalik asos bor? Insonlar niqob bilan bu koronavirusdan o'zimni himoya qilaman yoki bu koronavirusdan niqob meni himoya qiladi deb o'ylashlari mumkin. Niqobni taqib yurish muddati esa 2 soat. Agardaki niqobga og'zingizdan chiqqan suyuqlik tegadigan bo'lsa, bu niqobni zudlik bilan almashtirish kerak. Mana shu almashtirish paytida ham jamoa bo'lib namozga borgan joylarda bu yuqishi mumkin. Undan tashqari jamoa joylarida tahorat qilishlar yoki umumiy hojatxonalardan foydalanishlar bu ham tavsiya etilmaydi. Har insonni hojatxonani yoki tahoratxonani jumraklarini ushlaganda ana o'sha joyda minglab, millionlab virus qoldiqlari bo'ladi. Bu undan keyingi insonga tomchilar orqali, qo'l ushlagan joylari orqali, havo nafas olishlari orqali tezlik bilan yuqadi. Shuning uchun bugunga kelib Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bu ijtimoiy masofani saqlashni tavsiya etmoqda. Bu ijtimoiy masofa saqlagan davlatlarda bu kasallik orqaga chekinish holatlari mavjud. Shuning uchun ro'za-i Ramazon paytida jamoa bo'lib masjidlarda namoz o'qishlardan insonlar o'zlarini tiyishlari lozim.